Nima qotdi? Nima qotdi? Ya o'tiringa may qarang, ey. Ha? Qachib tibildi, yeyapti. Ochay. Ey, unaqa ish qilma, nasinga to'l. Sho'mgani o'qing. Ochna, xudo olmasangiz. Ochgiz. Och. Sho'mgani o'qing, qachib tibildi, yeyin. Ey, to'rtog'ingga och. Mantib bor qachibdi. Mana barqi yo'q, barqi. O'zing qo'yat. Ochga olmasang. Ey, bo'lmasin u, ey. Sho'mgani. Ey, Sherali, bo'lmasin, ey. Och. Bo'lmasin, qara, ey. Ha, urbayapti. Yomon bo'ladi. Boshdan. Qo'yvar, qashqi pulni qo'yvar, qo'yvar. Qo'yvar. Ha, qarang. Qashqi pulni yema, dalba yo'q. Sizlar mashinaga o'tirib turinglar. Och. Ey, ochi. Bo'ldi, qiynama. Bo'ldi, qani ortdi bo'ldi. Supraga qarang bo'ldi. Ortdasini ishi. Yes. Nima bu? Yes. Tushunmayapman. Och. Och. Ey, til ketib qoldimi? Kutvardi tilga. Ha, bo'ldi. Bu yerlari, nari pullar edi. Ha, bo'ldi, boshqa bolaydi. Ketdi. Ortsa ham ortdi. Odam yig'ming, o'tiring de, ketdik. Qara, o'tiring. Ishlar bo'lgan. Ha, ishlar bo'lgan. Ko'p momma ko'p etdi. Mana, mana shu printerni adashmasi ishlab chiqarilgan. Mana bir xil nomeri, bir xil seriyali, bir xil seriyali. Mana 700 boshlangan, bir xil seriyali ketgan. Bu yerda qarang. Mana seriyalari bir xil. Mana bu tayyorlanayotgan summani ham. Bu yerni qarang. Seriyalari bir xil. Tayyor qilib qo'y. Buni oxiriga yetkazish. Kes olsa bo'ldi. Kes olsa bo'ldi, oxiriga yetkazish. Endi printerni ochib, printerni mana bitta ham qo'yib qo'yladik. Olim qoch. Printerni mana bitta qo'yib qo'yaman. Printerni ikki taraflama bir xil qilib chiqarganini qarang. Shoshmay turinglar, bir chafon qo'yaylik, keyin sho'mga. Buni solishtiryapmiz mana. To'q qo'yamiz, ochib o'tirib. Ikki xil ekan. Bunisi och ekan, bunisi to'q ekan-da. Seriya nomerlari ham bor. Mana bu kichkina yo'shayapti bu kichkinaga. Mana seriya nomerlari ham, bular qisqasan tayyorlagan, kesgan qara. Bir xil. Bular seriyasi bir xilda, seriyani bir xil ketadi, mana qara, hammasi 70 dan boshlanadi. 09 70 770 bir xil seriya. Hujjatni ham o'zingiz qilasizmi? Kamera. Ya, hali. Original yo'q, solishtirib ko'ryapman. Oddiy odamni yiydi-da, odam mana shaman ushlab qizni qaraydi.